Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan birga Edim Afores va bugungi videomizda bizni Терпение, keyingi добродетель. olgan akkauntimni обзор qilib o'tamiz. Uni ichida nimalar bor, nimasi zo'r, bunaqa ja zo'r emas akkaunt. Зато bor, зато bor. Ba'zi birlarda yo'q mana shu akkaunt, xullas. Nima qilamiz? Ketdi, boshlaymiz ham. Терпение, Birinchi bo'lib akkauntni склад iga kirib olamiz. Mana bunaqa bu yoq пропуск olingan, mana bu мусор set, yo мусор emas, легендарный set olingan. Mana bu xalat matematik bashara olingan. Qorbobo olingan, qorbobo. Keyin Itadori olingan Jujutsu Kaisendan. Jodugarlarcha. Mana bu yoq pas olingan. Personaj lekin buni oxirigacha qilinmagan ekan. Mayli, mayli. Bu Souland bu menda bor edi. Bu Naruto dodasi menda bor. O, Qorbobo. Bu yaqinda keldi-yu, bu men ko'rmadim uncha. Ha, keldi manimcha. Mana bor 2025 kelgan odamcha. Bu Jekpotdan keldi. Bu o'zi berdi. Bu мусор set, xullas mana yaxshi ekan, mana мусор set emas. Ketdi, bo'lmasam Tutu Sahur bilan Lirililar bor. Xo'sh, sochlarga o'tadigan bo'lsak, mana bu bor, mana bu bor. Короче, mana bunaqa akkaunt to'xtatib o'tirsam vaqt ko'p ketib qoladi. Ja ko'p ham ketmaydi, o'zi ko'p narsa yo'q. 2023. Хорош. Mana shu yaxshimikan или mana? Keyin yana mana bitta o'sh. Voh! Xitoylik yo'q qoldimi? O'zim boshqa yaxshi ekan. Maskaladan мусор maskala, lekin mana dumaloq bosh bor. To'xta. Voy. Nima bo'ldi? Dumaloq bosh bor, Jujutsu Kaisen bor, yana mana shunaqa dumaloq bor. Maskada mana bu maska bor, mana bu bor. Voy. Mana bu bor. Xullas, ko'p emas, xalq bor mana. As. Keyin mana bu yerdan qora ko'z bor. Qaysi biri yaxshi? Bir mana shumi или mana bu qora ko'zmi? Mana pastiga qarang, pastiga bo'lsa. Mana shu mana yaxshi. Yozib qoldirayman. Mana bu bunaqa klounni ko'zi yaxshimikan yoki qora ko'zmi? Xullas, taqmayman, xullas mana bitta setlarga tushib. Jigarli, sizlarga ham 100% ishonchli halol almas servis kerakmi? Sizlarga Forex Free Fire almas servisini tavsiya qilib qolaman. Shoshilinglar. Mana bu bor. O'sha пропуск ga oldim. Mana bu orange necha? Bir yil mana hali. 2025 keldi. Mana bu bor. Bor, bu bor. Xalq tanasi bor. Mana bu doktor, bir bola bor qoldi. Voy, mana bu old school mayka bor, mana old school kiyim bor. Hayot g'alati turadi deb borib. To'xtanglar, turishini qaranglar hayotni. Turishini qaranglar. Qorni chiqasan, va. Mana bu bor, mana bu bor. Mana мусор set bor, mana мусор kiyim. Mana masterga chiqadi, bu ham мусор. Мусор. Мусор, bu ham qanaqa ekan? Hozir voy, mana shular bilan mana shu yoqada, lekin mana bu normal bo'lib. Keyin, mana shu. Normal, lekin yoqdi menga u yoqdi. O'g'ri tumanmi? Qora yaxshimi или mana bu? Hamma tushdimi? Qora yaxshi, ancha qora. Ketdi, let's go. Mana. Ko'k ekan. Kiyimlardan mana bu. Anunti. Astagfirulloh. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Мусор, мусор, мусор. Yaxshi, yaxshi. Легендарный. Мусор, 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 мусор. Yaxshi, yaxshi. Xullas, ko'p mana bu yerda. Mana bu ekan. Stollar kam, ko'p emas. O'zim kam bo'ldi. Uning uchun boshqa nima bo'ldi. Xullas, склад dan chiqib ketamiz, emotsiya qatoriga kiramiz. Emotsiyadan bizga mana bu qorbobo bor. Yomg'ir bilan bir balo keladigan bor, quyosh o'sha bor. Mana bu dumaloq ko'ptocha bor. Petli yordam berib o'tiradigan o'sha bor. Voleybol bor. Tennismi nima edi? O'sha bor. Bu tekinga beradi bu emotsiyani. Bu ham bor. Emotsiya хорош, bu bor, kemaba bor, o'rniga драка bor. Драка mi o'zi bu akula nimadir. Mana 5-6 Jigarlar, oldingi videoda juda ham ko'p odam алмаз tashlab bering deb yozibdi. Tashlab beraman. Короче, videoda eng yaxshi kommentariy yozib qoldirgan odamni рандомный aniqlaymiz keyingi videoda. Tushgan odamga 110 алмаз mandan. Мусор, emotsiyalar, kriket bor. To'g'lantirgan ya'ni bomba. Bolg'ari kelgan. Bu ham lekin нормально. Да. Ket движение yo'q. Mana bor ekan. Зачем bu? Popkalardan uncha yaxshisi ham yo'q. Bu yoqqa o'tib ko'ramiz. Bundan ham yaxshisi yo'q. Mashfat yaxshi. Transportlar o'zi yaxshi, o'qib qarab o'tirishadi emas. Beraman. Endi akkaunt Терпение добродетель. Birinchi akkaunt mana bitta ko'raveramiz. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Yo'q, mana bor. Mana yaxshi emas lekin. O'zlar biladi buni. Hamma Misr akbor. Misrmi? Nima bor? Kraza bor deysiz. Oh my God. И, mana bor, mana qilyapmiz. Videodan мусор, мусор. Yaxshi qolganlari manimcha. Мусор. Давай, shu yana mana. Endi uni xullas, yaxshi narsalar ko'p. Mana bor ekan, qarab bergan. Katana bitta. Мусор bir xil olib. И taxminan baribir ko'rish kerak. Mana taqib qo'yaylik, mana taqaylik. Кулак yo'q, кулак. Lekin стенка lar normal. Mana bu bor. Deb bo'ldimi? Qatib keldik. Ha, mana bu bor. Bo'ldi. Granatadan мусор, galereya mana shunaqa. Ancha kirib o'tiraylik, shuni man narsani qo'limda qo'yay, mana shuni. Терпение добродетель. Терпение. Akkaunt unt haqida narsalarni hozir men profilimga kirib ko'rsataman. Kirib kelish mana. Если что, Telegram Forezeta алмаз olmoqchi bo'lsanglar или akkaunt olmoqchi bo'lsanglar. IDimni rasmga olinglar, boshqa olinglar, durust tashlanglar, bemalol olaman. Ketdi. Yaxshi narsalar bor. Xullas, bugungi videomiz shundan iborat edi. Bolalar, zerikmanglar. Agar алмаз kerak bo'lsa, Telegram kanalimga o'tib qo'shiladi. Men profilimga kirsanglar, ссылка qoldirgan, o'shani bosib kira olasizlar. Bo'lmasa, xayr, sog' bo'linglar, charchamanglar.